Real Madrid muxlislari 78-ci daqiqada Bernabeu'ni tark eta boshlashdi. El Chiringuito jurnalisti Edu Agirre ular bilan suhbatlashdi. Juda ham achinarli spektakl ko'rdik. Kuchimiz ko'p, lekin natija yo'q. U Chiringuitoga chiqishdan avval o'z roli nimada ekanligini bilib olish kerak. Axir bu PSG emas, bu Real Madrid va unga o'xshagan futbolchilar dunyoning eng zo'rlari hisoblanishadi. Buni menga ko'rsatsin. U 2 oydan beri shu yerda va u hech narsani isbotlay olmadi. 4 ta golli vaziyati bo'ldi. İktası offside'dan ikitasını ura olmadı. Buna kapaytta uruş gerek. Ancelotti'ni almaştırınlar, hozir oq ketsin. Va bu yerdagi muxlislarning umuman kayfiyati yok. Barsaning 4-chi golu haqida. Barsa shunchaki ketdi. Nolutor. Senga nima ham deyishim mumkin? Bunday bo'lishi mumkin emas. Barsaning g'alabasi haqida. Nima ham deyishim mumkin? Juda yomon, juda yomon. Nolutor. Hozir yaxshi kayfiyatdaman. 84-chi daqiqa muxlislar stadionni tark etishda davom etmoqda. Bu juda og'riqli. Shu 0-4 haqida. To'g'risi bu uyat. Juda jonga tegdi. Nega? Bunaqa bo'lishi mumkin emas. Butun mavsum shunday o'ynayapmiz. Ancelotti esa buni o'zgartirish uchun hech narsa qilmayapti. Bu normal emas. O'zi shunaqa bo'lishi ma'lum edi. Barsa mavsum boshidan beri himoyani yuqoriga chiqarib o'ynayapti va butun o'yin ofsaydda bo'ldik. Bu nima degan gap? Dahshat, dahshat. Himoya yo'q. Lewandowski 2 ta urdi. Mbappe esa 4 ta vaziyatni rasvo qildi. Sharmanda. Kylian bo'lmapsa. 85-chi daqiqa. Edu, bu haqida senga bir oycha avval aytgandim. Bu dahshat. Umuman reaksiya ko'rmadik. Harakat qilish kerak. Butun o'yin davomida ofsaydda bo'ldik. Yuqoridagi uchlikni almashtirish kerak. Boshqa iloj yo'q. Egindagi libos ketagi buni nima ekanligini his qilib ko'rishsin. Mbappe, bir narsaga kelishib olaylik, og'ayni. Shuncha vaziyat bizga ancha qimmatga tushdi. Vaziyatlarni bunday yo'q qila olmaysan, og'ayni. Ancelotti, hoziroq keta qol, yoshlar ham o'ynasin, ularga ham imkon berish kerak. Bo'ldi, ket. Bu uyat. Edu, bu shunchaki uyatli vaziyat, Edu, juda ham uyatli. Biz bu o'yinni Mbappeni deb yutqizdik. Mbappeni. Ayni paytda o'yinning 90-chi daqiqasi va butun Madrid muxlislari tashqariga chiqib bo'lishdi. O'yin hozirgina o'z nihoyasiga yetdi. Qo'rqinchli natija 0-4 va deyarli Madridning hamma muxlislari o'yindan oldin stadionni tark etishdi.